yaxshilik bo'lmas ekansiz. Nima masala bo'lishi kerak edi? Olmayman. Kredit masalasi bo'yicha qarzim yo'q degan. Mayli to'xtab yo'lga tushib olib, bunisini yo'qolmadi. Nima kredit masalasi bo'lishi kerak? Alisher ikkalamiz Qilganga topshirdim. lekin 3-qizimga harakatdan. Sizning 3-qizga ham butun shu ish qilasiz. Chorvaga. Bemalol murojaat qilavering dedim. So'rovga bosilgan, ularga tayyor bo'ldi. Ertaga chiqib Shunaqa. Hayır, sizlar kredit produktlar to'g'risida ozgina ma'lumot berib o'tgan. Chorvaga deyapti. Chorvaga bo'ladigan bo'lsa, mahalladagi hokim yordamchisi tavsiyanomasi asosida olinadi. Chorva va boshqa yo'nalishlar bo'yicha 33 ming so'mgacha summasi son shaxslarga. Keyin moliya omonat degan kreditimiz bor. Ayollarga 24%, erkaklarga 25%. Oldin har bir tadbirkor dasturida kredit olgan bo'lishi kerak. Olib to'g'ri yoki to'g'ri foydalangan bo'lsa, kredit yaxshi bo'lsa, naqd pul shaklida bera olamiz. Faqat kafil asosida naqd pul shaklida kassadan 50 million so'mgacha olsalar bo'ladi. Biron bir o'zingizdan misol chorva mol ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, maqsadlar yaxshi kredit produkt demoqchi. 100 million so'mgacha kredit produktingiz bor yana, garov qo'ysangiz, 25% uydan plastiklarga beramiz. 100 million so'mgacha 30 oyga. Bu odam bank boylar Kredit yaxshilik bo'lmas ekansiz. Nima masala bo'lishi kerak edi? Olmayman. Kredit masalasi bo'yicha qarzim yo'q degan. Mayli to'xtab yo'lga tushib olib, bunisini yo'qolmadi. Nima kredit masalasi bo'lishi kerak? Alisher ikkalamiz Qilganga topshirdim. lekin 3-qizimga harakatdan. Sizning 3-qizga ham butun shu ish qilasiz. Chorvaga. Bemalol murojaat qilavering dedim. So'rovga bosilgan, ularga tayyor bo'ldi. Ertaga chiqib Shunaqa. Hayır, sizlar kredit produktlar to'g'risida ozgina ma'lumot berib o'tgan. Chorvaga deyapti. Chorvaga bo'ladigan bo'lsa, mahalladagi hokim yordamchisi tavsiyanomasi asosida olinadi. Chorva va boshqa yo'nalishlar bo'yicha 33 ming so'mgacha summasi son shaxslarga. Keyin moliya omonat degan kreditimiz bor. Ayollarga 24%, erkaklarga 25%. Oldin har bir tadbirkor dasturida kredit olgan bo'lishi kerak. Olib to'g'ri yoki to'g'ri foydalangan bo'lsa, kredit yaxshi bo'lsa, naqd pul shaklida bera olamiz. Faqat kafil asosida naqd pul shaklida kassadan 50 million so'mgacha olsalar bo'ladi. Biron bir o'zingizdan misol chorva mol ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, maqsadlar yaxshi kredit produkt demoqchi. 100 million so'mgacha kredit produktingiz bor yana, garov qo'ysangiz, 25% uydan plastiklarga beramiz. 100 million so'mgacha 30 oyga. Bu odam bank boylar